Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun mana falsafa fanining navbatdagi mavzui bo'lmish, axloqiy madaniyat va qadriyatlar xususida siz bilan fikr yuritamiz. Avvalambor muomala madaniyati haqida gapiramiz. Bu axloqiy madaniyatning tarkibiy qismi. Bu shaxsga o'zgalar bilan munosabatda bo'lishga, an'anaviy axloqiy qoidalardan ijobiy foydalanishga, ularning zamonaviylik nuqtai nazaridan yondoshishga, ezgulik bilan yovuzlikning farqiga borishga va egallagan axloqiy bilimlarni hayotga samarali tatbiq etishga o'rgatadigan, demak, madaniyat bo'lib hisoblanadi. Axloqiy madaniyat doimo zamonaviy ekanligini unutmasligimiz kerak, ya'niki mulozama, takalluf, murojaat odobi bular doimo o'z zamonasi bilan bog'liq ravishda bo'ladi. Axloqiy qadriyat qadimdan mavjud bo'lsa-da, lekin ularning bugungi kundagi shakllari deylik Navoiy davridagidan doimo farq qiladi. Masalan, Navoiy davridagi hazratim, deylik hazrati oliylari kabi takalluflar bugungi kunga to'g'ri kelmaydi. Bugungi kunda talabalar sizlar bir-birlarga do'stim, dugonam, o'rtog'im yoki ustozim deb murojaat qiladigan bo'lsangiz, mana bu zamonaviylikni demak anglatadi. Madaniyatning o'zi bir necha turlarga bo'ladi: iqtisodiy, tibbiy, muhandislik, estetik, harbiy va hokazo madaniyatlar bo'lib hisoblanadi. Bularni cheksiz, demak, madaniyatlarni o'zingiz amaliyot mashg'ulotlarida yana siz bilan fikr almashamiz. Va axloqiy madaniyatning o'zi 4 ta komponentni o'z ichiga qamrab oladi. Bular muomala odobi, yuqorida gapirdik, etiket, axloqiy tarbiya va kasbiy odob bo'lib hisoblanadi. Xo'sh, muomala odobi. Demak, bu boshqa kishilar qadr-qimmatini joyiga qo'yishni anglatadi, izzatini joyiga qo'yishni va an'anaviy axloqiy me'yoriy talablarni amalga oshirishni talab qiladi. Muomala madaniyatida asosan 3 ta jihat bor. Bular nimalar? So'zlash odobi, tinglash odobi hamda suhbatlashish odobi. Biz ko'pincha so'zlash odobiga, suhbatlashish odobiga amal qilsak ham, tinglash madaniyatini u qadar e'tiborga olmaymiz, bu noto'g'ri albatta, tinglash ham muhim narsa. Muomala odobining axloqiy me'yorlari, demak, inson shirin suxan bo'lishi kerak, kam suqum, bosiqlik bilan murojaat qilish kerak, xush fe'l bo'lishi kerak, hamda nigoh ham ko'p narsani anglatadi. Shuning uchun ham aytadilarki, demak, molning olasi ko'zida, insonning olasi ichida, ya'ni inson nigohi avvalambor go'zal bo'lishi kerak. Ola ko'z bilan qaramaslik kerak. Va muomala odobida muloqotning asosi bo'lmish til juda katta ahamiyatga ega va til sofligi buzilishining afsuski 3 ta holati bor. Buni hayotda siz uchratgansiz, ehtimol o'zingizda ham shu kamchilik bo'lishi mumkin, buni bartaraf qilish kerak. Birinchidan, bir tilda so'zlashayotib, ikkinchi tilga o'tib ketish. To'g'rirog'i, bir varakay ikki tilda so'zlashish. Ikkinchi xato holat yoki buzilish holati, bir tilda so'zlashayotib, ikkinchi tildagi so'zlarni, ayniqsa jargonlarni ishlatish. Uchinchi holat, bir tilda so'zlashgan holda o'sha tilning o'zidagi parazit so'zlarni qo'llash. Masalan, ba'zilarda misol uchun degan so'zni yoki yana qaysidir so'zni, binobarin degan so'zni tez-tez qo'llash hodisasi bo'lib turadiki, bu parazit so'zlarni qo'llash bo'lib hisoblanadi. Muomala odobining o'zi verbal va noverbal harakatlarga bo'linadi. Masalan, bir quruvchi usta o'z shogirdining xatti-harakatlaridan noroziligini bildirish uchun bosh chayqab jilmayib qo'yishi mumkin, ikkinchi usta esa yuz ifodasi va xatti-harakati bilan "Obbo'sh ovozi, sal shoshibsan-da, ha mayli, zarari yo'q, shunaqasi ham bo'ladi" degan ma'noni anglatsa, yana biri "Yana ishni rasvo qilibsan-ku, badarqusur, qachon odam bo'lasan" degan so'zlarni o'qish mumkin. Shubhasiz, birinchi usta muomala odobiga rioya qilgan bo'lsa, ikkinchisi uning aksi, shogirdining emas, o'zining odobsizligini ko'rsatib turibdi. Va muomala odobining shakllanish bosqichlari 3 muhim instansiyadan iborat: oila, mahalla, ta'lim muassasalari. Va axloqiy madaniyatning yaqqol ko'zga tashlanadigan munosabat ko'rinishlaridan biri bu etiket bo'lib hisoblanadi. Xo'sh, etiket nima? Etiketda nima holatlar ko'zga tashlanadi? Birinchidan, tashqi madaniyat. Ikkinchidan, milliy etiket, masalan, aynan millatga xos bo'lgan salomlashish odobi bo'lishi mumkin, yoki xalqaro miqyosda qabul qilingan muomala qonun qoidalari ham bu ham etiketga kiradi. Va uning qoidasiga keladigan bo'lsak, muayyan holat uchun faqat bir xil qoidalashtirib qo'yilgan hatto harakatlarni anglatadi.
va etichetă siusi arbop etichetă caspi odop va mihmondorcilic etichetă muhum urântutată. Siusi arbop etichetă da, demac, facat bârhăl holat, halcărăm căste urnatelgen, coida, cumron. Ună buzișche, prezident Ningham, boșta Ningham, haqqi yo'q. Mehmondorchilik etiketida, masalan, dasturxonda tanovul payti pichoqni o'ng qo'lda ushlash bu qat'iy qoidalardan biri va uni buzish atrofdagilarda hayrat va istehzo uyg'otadi. Etiketni odat tusiga aylantirilgan, qat'iylashtirilgan muomala odobi ham deyish mumkin. Kasbiy odob nima? Axloqiy va uning axloqiy madaniyat bilan uyg'unligi nimada? Kasbiy odob dunyoda necha xil kasb bo'ladigan bo'lsa, uning albatta o'ziga xos odobi bo'ladi. Talabaning ham o'ziga xos odobi bor, muallimlik, huquq targ'ibot, tartibot xodimlarining odobi, muhandis odobi, tibbiyot vakillari, rahbar odobi, har birining o'ziga xos odobi bor. Demak, muallim bilan talabaning odobi o'z vaqtida berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida berish va o'z vaqtida talaba tomonidan bajarilishini anglatadi. Albatta, rahbar odobi yoki haligi tibbiyot xodimining odobi bular ham juda ham qiziqarli, sizni qiziqtiradigan masalalar bo'lib, seminarlarda hali bu haqda fikr almashamiz. Xo'p, deylik, tabobat xodimi, jarroh har bir operatsiya kunda necha ming kishini, necha kishining hayotga qaytarishi mumkin yoki hayoti davomida yuzlab odamlar uning yordamiga muhtoj bo'lishi mumkin. Agar doktor shaxsiy manfaat yo'lida o'z bemoriga xiyonat qilsa-chi? Ya'ni o'z vaqtida unga e'tibor bermasa-chi? Yoki jurnalist shaxsiy manfaat yo'lida deylik, izzat-hurmatga sazovor bo'lib o'zining mehnati bilan nom qozongan odamni sharmanda qilish uchun feliton yozsa-chi? Bunday bo'lishi, demak, kasbiy odobga to'g'ri kelmaydi. Shu tufayli boshqalarning qo'lidan kelmaydigan ishlarni bajara oladiganlar faoliyatida o'z bo'shimchalik, manfaatparastlik, xudbinlik va kasbni suiiste'mol qilish singari illatlarga yo'l qo'ymaslik kerak va ularning axloqiy darajasini yuksak bosqichda turishini ta'minlash zarur bo'ladi. Endi axloqiy tarbiyaning yo'llari va vositalari haqida gapiradigan bo'lsak, axloqiy tarbiya insoniyat tarixi mobaynida ikki muhim masalaga javob izlaydi. Biri, qanday yashamoq kerak, ikkinchisi nima qilmoq, nima qilmaslik lozim degan savol. Tarbiya ona qornidan boshlanadi degan gap bor. Lekin buni yana boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, Ibn Sinoning yoniga 6 oylik bolani olib keladilar va biz buni tarbiyalashni boshlamoqchimiz, nima deb maslahat berasiz deganda, bolangiz qancha vaqtlik bo'ldi desa, 6 oylik bo'ldi deganda, siz tarbiyalashga 6 oyga kechikibsiz degan gap bor. Va zamonaviy tibbiyot hozirgi kunda inson bolasi paydo bo'lgandan boshlab nimalarga onasi yoki otasi e'tibor bersa, shu narsa uni kelajakda hattoki kasbini belgilab berishi mumkin. Ya'ni musiqa qo'yib doimo taralib tursa uydan, bolada musiqiy, demak, haligi qobiliyat shakllanishini aytadilar. Endi axloqiy tarbiya xususida gapiradigan bo'lsak, an'anaviy tarbiya vositalari va zamonaviy vositalar borki, an'anaviy tarbiya vositalariga ertak va rivoyatlar, hikoyalar kiradigan bo'lsa va shuningdek Kalila va Dimna, Qobustonma, Guliston, Zarbul Masal va boshqa ko'plab nasihatnoma, vasiyatnoma va umuman masal turdagi asarlar kirsa, zamonaviy vositalarga televideniya, radio, qo'g'irchoq teatri, kino san'ati, mana deylik va boshqa ko'plab programmalarni aytishimiz mumkin. Axloqiy tarbiyaning dolzarb yo'li bu namunaviylik tamoyili bo'lib, demak, oilada namuna bo'ladi ota va ona, mahallada esa, demak, maktabda va oliy o'quv yurtida ustoz shogirdlik asosiy muhim o'rin tutadi. Ya'ni muallimlarning eng mayda harakatidan boshlab, ularni yurish-turishigacha bularning barchasi talabalar nigohida bo'ladi. Va Islom Karimov bu O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentimiz, u kishining yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarlarida, demak, shunday deyiladi.
Ta'lim tarbiyada tarbiyalanuvchiga bola deb emas, bo'lajak komil inson deb qarash muhim. Buning uchun har qaysi ota-ona, ustoz va murabbiy har bir bola timsolida avvalo shaxsni ko'rishi zarur. Ana shu oddiy talabdan kelib chiqqan holda farzandlarimizni mustaqil va keng fikrlash qobiliyatiga ega bo'lgan, ongli yashaydigan komil insonlar etib voyaga yetkazish ta'lim tarbiya sohasining asosiy maqsadi va vazifasi bo'lishi lozim deb qabul qilishimiz kerak deb aytgan bo'lsalar, demak, ikkinchi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev esa O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining qabul qilinganligining 24 yillikka bag'ishlangan tantanali yig'ilishda muhim juda ham mashhur bir ajdodimiz Abdurauf Fitratning oila asarida keltirilgan fikrlarni aytadilar, iqtibos keltiradilar va aytadilarki, demak, Abdurauf Fitrat bobomiz qaranglar tarbiya haqida nimalar deganlar. Ya'ni ki, har bir oila o'z farzandini qanday tarbiyalasa, ertaga u vatanparvar bo'ladimi yoki vatan xoini bo'ladimi yoki millatni tarbiyalash sifatida ham muzaffar millat bo'ladimi yoki boshqalarga tobi millat bo'ladimi, buning hammasi oilada, mahallada va ta'lim tarbiya muassasasida olingan tarbiyaga bog'liq deb aytadilar. Shunday qilib, axloqiy tarbiyaning aqliy, ma'naviy va jismoniy tarbiya bilan qo'shib olib borilishi maqsadga muvofiq, o'shanda jamiyatimiz har jihatdan kamol topgan fuqarolik jamiyatiga aylanadi. Mamlakatimizda esa buning uchun barcha huquqiy, ijtimoiy shart-sharoitlar yaratilgan. Demak, hurmatli talabalar, barchalaringizga bugungi ma'ruzani tinglaganlaringiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Qolgan savollar, tushunmovchilik savollari yoki fikrlar bo'ladigan bo'lsa, siz bilan modul tizimi orqali bog'lanib, savollarimizga javob olamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.